Hammalaringizga assalomu alaykum. Akalar, kanalimiz uchun va'da qilingan DPS 456 versiyasini ustanovka qilish jarayonini Xudo xolisa hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladi panel upravleniya. Bizning kompyuterimizda o'zi DPS tayyor holatda ishlab turgan. Sizlarga hozir noldan tushuntirib qo'yaman, Xudo xolisa. Birinchi o'rinda hozir bizning kompyuterimizda DPS tayyor. Shuning uchun mo'y kompyuterni ochib olamiz. Mo'y kompyuterni ochib olib turib sebabga kiramiz, DPS configga kiramiz. Bizda mana endi tayyor fayllarimiz bor. Bu tayyor fayllarimizni bitta papka qilib, отдельно qilib qo'yib turamiz mana config fayllarimiz. Chunki config fayllarimiz biz DPS ustanovka qilish jarayonimizda o'chib ketadi. Shuni inobatga olib qo'yasizlar, aka. Demak, biz hozir mana endi bitta papka ochamiz, sozdать papki. Papka ochamiz, papkani ichiga ochib turib, bu yerdagi ma'lumotlarni hammasini bitta qilib Ctrl+A knopkasidan foydalangan holatda bu tomonga olamiz. Mana shu bu tomonga o'tdi bu. Endi bemalol ishimizni boshlashimiz mumkin. Birinchi qiladigan ishimiz panel upravleniyaga kirib turib, удаление programmaga kiramiz. Удаление programmani ichini ochganimizda mana endi o'z dasturlarimiz chiqadi har xil. Xo'p, DPS tanlab turib, удаление qilamiz. Delete qilish xohlaysizmi degan yozuv chiqadi. Da qilamiz. Mana progress boshlandi. U delete qilish jarayoni boshlandi. U delete bo'ldi DPSimiz. Endi mana yaxshilab e'tibor beramiz. Boshqa versiya DPSimiz yo'qmi bu yerda? Demak, yo'q ekan. Ishni boshlaymiz, akalar. Bizda o'zi mana tayyor DPSimiz turibdi. Ishi mana DPS 456 2020-yilda raspakovka qilishdan boshlaymiz, akalar. Faylni ichini ochib olamiz. Извлечение файл deb ustiga bosamiz. Bu yerda mana рабочий stolga сохранить qilamiz. Okey. O'zi рабочий stolimizda DPS 456 raspakovka qilingan holatda tayyor bo'ldi. Ichini ochamiz. Ichini ochib turib, DPS 456 600 ustanovka qilamiz. Запустить. Next. Mana DPSimiz ustanovka bo'ldi. DPSimiz ustanovka bo'lgandan keyin qiladigan ishimiz crack faylni ichiga kiramizda hammasini belgilab olamiz. Hammasini belgilab olib, bu tomondagi C papkaga, C papkaning ichida DPS bor. DPS ichiga заменить fayl. Bu papka naзвание qilib bosamiz ustiga. Bosganimizdan keyin mana bu joyda Doston aka Xorazmli Doston akaning DPS 456 versiyadagi DPSlari bor. Ustanovka qilamiz. Запустить. Next. Agree. Next. Close. DPSimiz xudo xolasa tayyor holatda ustanovka bo'ldi. Mana DPSimiz tayyor. Ustiga bosamiz. Okey. 614 pinni tanlab olamiz. 614 turib, save start turib, da qilamiz. Tayyor holatda, xudo xohlasa, mana DPSimiz. Ekranimiz ikkitaligi uchun narigi ekranimizga o'tib qolyapti. Sizlarda o'zingizning ekraningizda chiqadi shunday ustanovka bo'lib. Tayyor, xudo xohlasa, bemalol foydalanishimiz mumkin. Xotirjam fayllarni ichiga kirib foydalanishimiz mumkin. Xohlagan faylimizni yozib, endi ishlatishimiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.